بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز يرتشلر مخترم مخلصلر أزلر سلر بس حديث فاندان أونلاين درس لرمزنا أول بريات إن شاء الله الله نين فضل إلى بيجون بو keyingi sabog'ini inshaalloh boshlaymiz odatimizga ko'ra avval shu hadis atamalardagi ba'zi bir terminlarni o'rganayotgan edik bugun ham bugun hadis fanida hasan atamasi qanday atama ekanligi to'g'risida biroz o'rganamiz biz avvalgi sabog'imizda sizlarga eslatgan edik xabarlar yoki hadis bizgacha yetib kelishlik e'tiboridan ikki qismga bo'linardi bittasi juda ham ko'p adadli roviylar tarafdan rivoyat qilingan xabar unday xabarni mutavotir xabar deyilardi muayyan adadga chegaralanib rivoyat qilingan hadislar esa ohat hadislar deyilardi mana shu ohat hadislar o'z navbatida unga amal qilinadigan yoki unga amal qilinmaydiganga taqsimi bo'lardi mana shu amal qilinadigan turkimiga birinchi bo'lib sahih hadislarni va o'z navbatida bu sahih ham ikki qismga ge, taqsimlangan edi sahihli zotihi o'z zotida sahihy bo'lgan xabarlar ikkinchisi sahih li g'oyrihi o'zgasini quvvati bilan sahihlik darajasiga ko'tarilgan hadis deyilardi va o'z navbatida biz o'sha darsimizda hadis sahih bo'lishi uchun albatta beshta shart topilishligi kerak degandik ular san'atning muttasilligi roviyning adolati roviyning zobti xabar shoz bo'lmasliki kerak va illatdan xoli bo'lish kerak degandek bugun endi mana shu unga amal qilinadigan xabarlardan bittasi hasan hadislar hasan so'zi aslida lug'atda chiroyli go'zal degan ma'noni bildiradi istilohda esa biz yuqorida biz ta'kidlagan sahih hadisga berilgan ta'rifdan bitta sharti topilmay qoladi u o'sha roviyning bobiti ya'ni yodlash qobiliyatida bir ozgina nuqson sodir etiladi ana o'sha jihatdan u odamni mana shu sahih hadisi hasanlik darajasiga tushib qoladi aniqroq qilib aytadigan bo'lsak demak sanadi muttasil adolatlik roviylar tarafdan rivoyat qilib bir ozgina bobutida yengilligi bo'lgan shoz va illatdan xoli bo'lgan xabar hasan li zotihi deb ta'riflanadi va o'z navbatida ulamolar bu hasan hadisga turlicha ta'rif bergan va ko'pchilik muhaddis ulamolarimizni ta'rif qilishlaricha birinchi bo'lib hasan ta'rifini istilohga qo'llagan olim bu buyuk vatandoshimiz abu iso at termiziy rohmatulloh alayhi ekanliklarini ko'pchilik bir ittifoq ta'kidlashadilar chunki ko'p hadislarda haza hadisun hasanun degan terminni u kishi ko'p ishlatganlar bu hadis hasan hadisdir degan va o'z navbatida mana shu hasan hadis ham ikki daraja bilan baholanadi da. bittasi hasan lizotihi ikkinchisi hasan lig'oyrihi ya'ni bittasi hasanligi o'zini zotida bor ikkinchisi esa hasanlik boshqasini quvvati bilan bo'ladi u nima degani desa u aslida zaif hadis bo'lib zaifligi o'ta zaif bo'lmagan va o'sha zaifligi froviyning fosihligi sababidan bo'lmagan bo'lsa o'sha hadisni biz roviylarning rivoyatlarini bir birlariga quvvatlovchi sifatida qo'llab o'sha hadisni zaiflik darajasidan hasan lig'oyrihi darajasiga ko'taramiz degan va albatta ulamolarimiz aytadilarki hasan li zotihi va hasan li g'oyrihi amal qilinadigan hadislar turkumiga kiradi va albatta unday hadislardan hukm ham olinadi alloh taolo barchalarimizni shu hadis bobidagi ilmlarimizni bundanda ziyoda qilsin va endi birozgina saboqlarimizda rasulimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotlaridagi ba'zi bir go'zal chizgilarni e, ya'ni ummat uchun ibratlik voqealarni eslatib o'tishlikni ham va'da qilgan edik bugundan boshlab inshaalloh mana shu oy sharofati bilan rasulimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotlaridagi ba'zi bir go'zal ibratlarni ham inshaalloh eslatamiz bugun rasulimiz sollallohu alayhi vasallamning onalarga bo'lgan ehtiromlar to'g'risida kelgan ba'zi bir rivoyatlarni eslaymiz avvalambor biz saboqlarimizni ilk dafasida rasulimiz sollallohu alayhi vasallam besh yuz yetmish birinchi melodiy sanada arabiston yarim orolini makka shahrida bani hoshim urug'ida tavallud topganliklarini u kishining otalarini ismlari abdulloh onalarini ismlari omina ekanliklari va bu kishi dunyoga kelganlarida otalari dunyodan vafot etganliklari onalari esa bu kishi olti yoshga borganlarida vafot etib qolganliklari olti yoshdan sakkiz yoshgacha bobolari abdul mutallibning qaramog'ida bo'lganliklari va sakkiz yoshdan keyin esa amakilari abu tolibning qaramog'iga o'tganliklari to'g'risida biz qisqa satrlardagi o'sha tarjima hollarni eslagan edik ana yani o'sha rasulimiz sollallohu alayhi vasallamga sakkiz yoshdan keyin ota va onalik mehrini bergan u kishining amakilari va amakilarning ayollari to'g'risida bugun biroz suhbat qilamiz amakilari abu tolib agar chandiki islomni qabul qilmagan bo'lsalarda lekin umid qilinadi shoyat allohim shu rasuli habibi muhammad alayhissalomga ko'rsatgan iltifotlari mehribonchiliklari va yaxshiliklarini evaziga inshaalloh allohning rahmatidan umid qilinadi lekin ne ajabki mana shunday buyuk zotning amakilari abu tolib birgina la ilaha illalloh kalimasini aytolmaganliklari bir butunlik insoniyatga bir ibrat u ham bo'lsa olloh qaysi bir bandaga hidoyatdek buyuk bir baxtni in'om qilsagina o'sha insonlarga mana shu baxt muyassar bo'lishligiga aniq bir ravshan dalil zero o'sha qur'oni karimda innaka la tahdi man ahbabde, yahdi man ahbabta yasha degan oyatda albatta siz o'zingiz yoqtirgan kishilarni hidoyatlantira olmaysiz balkim olloh xohlagan bandalargagina hidoyat beradi degan mazmundagi oyatni o'sha payg'ambar alayhissalom amakilari abu tolib vafot etayotgan chog'larida tepalarda turib shu la illaha illalloh deng deb iltimos qilganlarida ham aytolmaganlaridan birozgina mahzun bo'lib xafa bo'lganliklaridan Taniş, işaniş, buliş, fakat fakat ana shu oyat nozil bo'lgan deb ta'riflashadi demak bundan ko'rinadiki azizlar bizni boshimizdagi bu go'zal toj ollohimni tanish bir borligiga ishonish hidoyat baxtiga muyassar bo'lish faqat va faqat olloh loyiq ko'rgan aniqroq qilib aytadigan bo'lsak olloh yaxshi ko'rgan bandalargagina nasib qilishligidan biz faxr iftixor tuyg'ularini tuyib buni shukrini qilishligimiz juda ham o'rinli bo'ladi allohim peshonamizdagi bu baxtni to umrimizni oxirigacha olmasin va mana shu dunyoni tark qilayotganda esa la ilaha illalloh muhammadu rasululloh deb allohga omonat topshirish baxtini alloh hammamizga nasib etsin va mana shu rasulimiz sollallohu alayhi vasallam sakkiz yoshda bobolari vafot etganlarida amakilari abu tolibniga topshirib u kishi agar chandiki qo'llari kalta bo'lsalarda bolajon borganliklari va u kishini ham bolalari ko'p bo'lganliklari va o'z navbatida shu o'zlarini boshqa farzandlar orasida shu bolalarga nisbatan mehribonligini e'tiborga olib o'sha abdul mutallib payg'ambar alayhissalomni bobolari amakilari abu tolibga shu jiyanlarini ya'ni muhammad alayhissalomni vasiyat qilib qoldirganlar va payg'ambar alayhissalom sakkiz yoshdan keyin o'sha amakilari abu tolibni uylarida voyaga yetganlar albatta o'zlaridan ham va u kishini mana shu hayotlari to'g'risida kelgan siyrat kitoblarimizda payg'ambar alayhissalomni agar chandiki u paytda hali payg'ambar bo'lmagan bo'lsalarda ta alloh taolo buyuklikka loyiq bir hayotni fe'l atvorni berganliklari to'g'risida ko'p guvohlar keltiriladi payg'ambar alayhissalom yosh bolalardek o'zlarini tutmasliklari balkim qorinlari ochib ketsa ham baqir chaqir qilmasliklari to'g'risida mana o'sha abu tolibning ayollari fotima binti asad roziyallohu anhu onamiz ko'p hadislarni bizga rivoyat qilganlar va o'z navbatida o'z navbatida payg'ambar alayhissalom bu xonadonga qadamlari qo'yishlari bilan bu xonadonda fayzu baraka yaxshiliklar ko'payganliklari to'g'risida ham guvohliklar berilgan o'z navbatida rasulimiz sollallohu alayhi vasallam ham mana shu agarchandiki o'zlari olti yoshdan e, sof yetim bo'lib qolgan bo'lsalarda hatto hayotda otalarini ko'rmagan onalarini mehrlariga to'ymagan bo'lsalarda lekin bu kishiga o'sha amakilari otalik amakilarning ayollari bo'lgan e, fotiba binti asad roziyallohu anho onalik mehrini berganlar shuning uchun rasulimiz sollallohu alayhi vasallam bularni juda ham yaxshi ko'rardilar Ve o'z navbatida o'sha şey, fotima binti asad roziyallohu anhu onamizni ko'rsalar onam deb ardoqlab qo'yardilar chunki bunga o'xshagan rivoyatlar boshqa qovullarda ham keladi rasulimiz sollallohu alayhi vasallamga onalikni eslatgan yoki onalik qilishlikdek bir <laughs> baxtni yoki <laughs> mehrni bergan insonlarni qadrlab onam deb yoki onamdan qolgan yodgorlik <laughs> <laughs> deb yaxshilik qilganlik to'g'risida rivoyatlar juda ham ko'p masalan umma ayman habashiya rasulimiz sollallohu alayhi vasallamni o'sha onalari omina onamizning cho'ralari xizmatkorlari payg'ambar alayhissalomga o'sha safarda ham birga bo'lgan ana undan keyin ham yonlarida ko'p yaxshiliklarni qilganliklari uchun hatto uylariga kiyganlarida rasulimiz sollallohu alayhi vasallam ardoqlab kiyib turgan kiyimlarini teglariga e ko'rpacha qilganliklari onajon deb ardoqlab u kishini ko'ngillariga qaraganliklari hatto bir narsa so'rasalar albatta man sizga shu narsani qilib beraman degan lutf ikrom ko'rsatganliklari mana ishonchli manbalarda keltiriladi yoyinki bo'lmasa rasulimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari yoshlik paytida emgan halima sadiya onamizdan e, bo'lgan qizlari shamna onani ya'ni emikdosh singillarini juda ham qadrlaganliklari hatto asir bo'lib tushgan paytlarida rasulimiz sollallohu alayhi vasallam juda katta bir marhamat ko'rsatganliklarini mana hadis kitoblarida ya'ni siyrat kitoblarida ham zikr qilinadi yoki imomi termiziydan rivoyat qilingan hadis sharifda esa rasulimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha juda ba'zan mahzun bo'lib qolardilar va bir kuni xursand bo'lib chiqdilar deydilar abu xureya roziyallohu anhu shunda biz yo rasululloh sizni nima narsa xursand qildirdi desak qanday ham xursand bo'lmay men ancha muddatdan beri onamni qabrlarini ziyoratini so'rardim izim bo'lmas edi bugun ijozat bo'ldi dedilar va onalarni qabrlarini ziyoratiga bordilar biz ham bordik shunda rasululloh sollallohu alayhi vassallam qabr ziyorat qildilar ko'zlariga yosh oldilar biz ham yig'ladik shunda bizga qarab men sizlarni qabr ziyoratdan qaytargan edim endi ziyorat qilaveringlar chunki u sizlarga oxiratni eslatadi dedilar deb o'sha mashhur hadislarni aytganlar va o'sha şey paytdan boshlab mana qiyomatgacha musulmon ummatiga juda ham katta bir marhamatlik eshik ochildi u ham bo'lsa inson o'zini qaysidir ma'noda yaqinini yo'qotsayu o'sha oxirat uyini borib ularni qabrlarini ziyorat qilish ham qaysidir ma'noda insonga tasalli beradi quvvat beradi va albatta insonga bir ozgina yupanch beradi mana shunday bir go'zal bir imkoniyatni rasulimiz sollallohu alayhi vasallam onalarini tepalaridan so'rab olib ana undan keyin ummatga mana shu eshikni ochib berganlar bu ham o'sha birgina farzand sifatida onalarga va onalari qatori onalaridek maqomda turgan insonlarga qilgan ehtiromlari siz biz ummat bugun chin o'z farzand sifatida onamizga qanday iltifot va ehtirom ko'rsatishligimiz mumkin ekanligini rasulimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak hayotlaridan o'rganamiz va albatta u zot o'zlari amal qilishlik bilan birgalikda muborak so'zlari bilan onalarni qadr qimmatlarini ko'kka ko'targanliklari hatto jannatni onani oyog'i ostiga qo'yganliklarini hammamiz yaxshi bilamiz demak shunday ekan farzand uchun onadan ulug' siymo bo'lmaydi ya'ni qaysi ma'noda shu ota ona ma'nosida va albatta mana shu ota onalar farzandni dunyoga kelishiga sababchi bo'lgan mo'tabar zot bo'lganliklari uchun ularni har qancha qadrlashlik e'zozlashlik farzandni burchi va majburiyati hisoblanadi rasulimiz sollallohu alayhi vasallam fotima binti asad roziyallohu anho onamizni yaxshi ko'rardilar u kishini borib ziyorat qilib turardilar onamiz ham fotima binti asad roziyallohu anhu onamiz iymon baxtiga musharraf bo'ldilar musulmon bo'ldilar hatto madina munavvariga hijrat qildilar va borgan paytlarida bu kishini yoshlari ancha keksayib qolgan edi betob bo'lib yotib qoldilar mana siyrat kitoblarimizda juda ham bir go'zal bir talqinlar bilan keltiriladi o'sha kasal bo'lib yotgan paytlarida bir kuni rasulimiz sollallohu alayhi vasallam bu kishini ziyoratlariga kiribdilar kirsalar ranglari ancha o'zgargan ya'ni shu e, oxirgi lahzadagi nafaslarni olib turganliklarini his qilib ko'zlariga yosh olib rasulimiz sollallohu alayhi vasallam bu kishiga bir chiroyli so'zlarni aytganlar va hovliga chiqishlari bilanoq ok, ichkaridan yig'i ovozi eshitildi rasulimiz sollallohu alayhi vasallam qaytib kirganlarida o'sha ona maqomidagi fotiba binti asad roziyallohu anhoni jonlari uzilganliklarini va rasulimiz esa ko'zlariga yosh olib onajon omonatni topshiribsizda degan so'zni aytganliklari keltiriladi hatto mana siyrat kitoblarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari shu onamizni tepasida bir muslima ayolni haqqida qanday janoza marosimi o'tkaziladigan bo'lsa ya'ni yuvish kafallash qabr kovlash va janoza o'qish rasulimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari mana shu ona tepalarida bir farzand o'laroq go'zal bir sunnatni qoldirganlar mana aytiladi rasulimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari suv hozirladilar unga hanud degan o'tni aralashtirdilar ya'ni u hid beradigan o't edi va yuvadigan ayollarga qarab haligi suvni berdilarda biroz fursat o'tgach meni onamga lutf qilinglar yumshoqlik qilinglar qo'pollik qilib qo'ymanglar deb eslatib turdilar va qabr tayyor bo'ldi qabrga esa rasulimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari tushadigan bo'ldi ammo rasulimiz sollallohu alayhi vasallam janoza namozida boshqa janozalardan boshqacharoq bir tadbir qildilar rasulimiz sollallohu alayhi vasallam janozani o'qiganlaridan so'ng kiyib turgan kiyimlarini yechib u onamizning kafallarini ustiga ya'ni tobutlarni ustiga yopib qo'ydilar va o'zlari qabrga tushib onamizni qo'llari bilan qabrga qo'ydilar chiqayotganda esa biror marta eshitilmagan bir duoni qildilar robbim senga onamni topshirdim o'zing rahm qil gunohlarni mag'firat et buni senga payg'ambaring va payg'ambaringdan avval yuborilgan payg'ambarlar haqqidan so'rayman deb duo qildilar dedilar hatto abdulla ibn abbos roziyallohu anhuni rivoyatlarida keltiriladiki bir kuni o'sha janozani ado qilganlaridan so'ng biz yo rasululloh avval bunday holatni ko'rmagan edik nega kiyimingizni bu onaxonni ustiga yopib qo'ydingiz deganimizda shoyat mana shu kiyimim sababidan olloh onamni qabrini keng qilsa dedim degan ekanlar ha azizlar demak bir mehribon onaga tarbiya ko'rgan farzandni qilishligi mumkin bo'lgan bir go'zal odobi qarang rasulimiz sollallohu alayhi vasallam bu onam deb ehtirom qilayotgan ayol dunyoga keltirgan onalari emas balkim ko'ngillari yarim bo'lgan yarim ko'ngillik paytlardagi o'sha mehrga muruvvatga yaxshilikka muhtoj bo'lib turgan paytda boshlarini silagan amakilarning ayollarga qilayotgan ehtirom bu esa har birimizga go'zal bir dars va ta'limki qo'limizdan kelgancha biz avvalambor ota onamizni hayotli chog'larda qadrlaylik ularni ehtirom va hurmatlarini joyiga qo'yaylik qo'limizdan kelgancha ularni ko'proq roziliklarni topishga intilaylik aniqroq aytadigan bo'lsak ularga ko'proq vaqt ajrataylik chunki ular bizni boyligimiz ikki dunyo baxtimiz inshaalloh allohning rahmatlari hisoblanadi jannatimizning ikki qavati ikki tabag'i alloh taolo ularga mana shunday bir imkoniyatni bergan agar ular bizdan farzandlardan inshaalloh rozi bo'lsa egamiz ham o'sha farzanddan roziligini o'zi bayon qilgan umid qilamiz allohdan o'tgan ota onalarimizni xudo rahmatiga olsin oxiratlarni olloh obod qilsin va bugun hayot turgan ota onalarimizga esa alloh uzoq umr bersin ko'p yillar ularni atroflarida parvona bo'lib xizmatlarni qilib duolarni olishlik baxtini alloh hammamizga nasib etsin zero mana rasulimiz sollallohu alayhi vasallam birgina farzand o'laroq o'zlariga ona timsol bo'lgan mana shu tarbiya kunandalari bo'lgan yaxshilik muruvvatini qo'lini cho'zgan fotima bin asad roziyallohu anhoga qilgan yaxshiliklarni mana eslab o'tdik bu birgina farzandni ota onaga qiladigan yaxshiliklarda rasulimiz sollallohu alayhi vasallamning bir muborak hayotlaridagi voqealar edi biz u kishini yaxshi ko'ramiz inshaalloh yaxshi ko'rishligimiz ham farz zero bu zot sollallohu alayhi vasallam biz ummatni tanlaganlar va biz ummatni bu dunyo va oxiratimiz saodatini xohlaganlar va qo'llaridan kelgancha mana shu yo'lda ollohdan barcha yaxshiliklarni so'raganlar va oxirgi birgina qabul qiladigan duolarni ham shu ummatlarga saqlab qo'yganliklarini biz dinimizda yaxshi bilamiz zero rasulimiz sollallohu alayhi vasallam muborak hadislarida har bir payg'ambarga bir mustajob duo qilsa qabul bo'ladigan on berilgan ular mana shu dunyoda o'sha so'raydigan onini ya'ni duosini so'rab bo'lgan men esa mana shu duoyimni oxiratda ummatim uchun olib qo'ydim deb marhamat qilganlar va albatta inshaalloh qiyomatda esa payg'ambar sollallohu alayhi vasallam boshlarini sajdaga qo'yib oxirgi oh, o'sha gunohkor ummatlar ham jannatga kirmagunlarcha boshlarini sajdadan ko'tarmasliklari ollohni roziliklari ya'ni albatta ey muhammad sollallohu alayhi vasallam tez fursatda sizni inshaalloh ummatingiz tepasida rozi qilamiz degan va'dasini inshaalloh isboti bo'ladi shuning uchun ham biz rasulimiz sallallohu alayhi vasallamni juda ham yaxshi ko'ramiz sevamiz va albatta bu so'zlarimiz u kishini sunnatlariga bo'lgan hadislariga bo'lgan muhabbatimiz o'laroq va mana shu muhabbat orqali mana shu hadislarni o'rganib hayotimizga tadbiq qilishligimiz bilangina o'z isbotini topar ekan qo'limizdan kelgancha yaratgan egamizdan so'raylik alloh hammamizni shu rasulimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatimizni ziyoda qilsin ummat uchun eng katta baxt o'zining habibini yaxshi tanib u zotga komil iymon keltirib hamma narsadan u zotni ustun qo'yishlikda bo'ladi allohimdan o'sha iymoni komillikni o'zi berishligini so'rab qolamiz bugungi tanlagan inshaalloh bobimizni boshlaymiz bugungi bobimiz bobu taqvo ya'ni taqvo bobi deb nomlanadi albatta taqvo bu qo'rqish ehtiyot bo'lish ma'nolarini bildiradi ya'ni alloh taoloni bor birligini ko'rib eshitib turganligini his qilib ullohni masiyatlaridan to'xtash buyruqlarni bajarish bu ayni taqvodir alloh qur'oni karimni bir qancha oyatlarida bandalarni taqvoga chorlaydi ya amanu haqqa tukatih. ya'ni ey iymon keltirganlar sizlar Allohdan haqiqiy taqvo bilan taqvo qilinglar bu juda ham katta bir ma'no bu to'g'risida ulamolar turli ta'riflarni bergan o'zlari hayotlarida bu narsani hamma ummat ibratlanadigan darajada go'zal bir haqiqatni qoldirganlar hazrati umar roziyallohu anhu taqvo bu go'yo bir sahroda tikanlar orasida inson o'zini oyog'iga tikanlarni kirmasin deb ehtiyot bo'lib yurgani kabi hayotda allohga taqvo qilish ham mana shundoq bo'ladi deganlar hatto mana bu kishini hayotlaridagi bir voqeani ko'p eslatiladi kishi safardan qaytayotganlarida su suvsab yonlarida suv qolmaganida bir joyda bir yigitni poda haydab yurganliklarini ko'radilar yonlariga borib birodar mana shu podangdan bir suti bor hayvondan menga sutidan sog'ib bersang juda ham susadim deganlarida u yigit bunday hazrat umarga qarab bu ishni qilolmayman chunki meni vazifam podani boshqarish podani boqib berish ammo uni sog'ib kimgadir berish emas shunda hazrat umar nima egang ko'rib turibdimi aytganimni qilaver dedilar shunda haligi yigit to'g'ri egam ko'rmayotgan bo'lishi mumkin ammo egamning egasi ko'rib turganligiga shubha yo'q dedilar shunda hazrat umar bu so'zdan juda ham qattiq ta'sirlandilar yig'ladilar ertasi kuni o'sha yigitni saididan xo'jayinidan mana shu yigitni ozod qildilar sotib olib ozod qilib yubordilar hatto ketayotgan paytda yonlariga chaqirib sen ozodsan ketaver ammo bilib qo'y seni birgina hojamning hojasi ko'rib turibdi de degan so'zing bu dunyoda bandalikdan ozod qildi umid qilaman agar mana shu e'tiqodingda tursang ollohni jahannamidan ham ozod bo'lasan degan ekanlar hazlar demak biz alloh taoloni ko'rib bilib turganligiga eshitib hozir bo'lib turganligiga iqror qi bo'lsak haqiqiy ma'noda taslim bo'lib bo'ysunsak bu haqiqiy taqvo bo'ladi hatto o'sha şey junayd bag'dodiy quddisa e sirruhini shogirdlar e, orasida bir kishiga nisbatan muhabbatlari o'zgacha edi ammo boshqa shogirdlar buni uncha yoqtirmas edi go'yo adolatsizlikka yoyardi ustoz bu do'stimizga nisbatan boshqacha muomala qiladi bu adolatsizlik degan ma'noda qabul qilardi lekin ustoz bu narsani bilardilar bir kuni hammalari jamlangan paytda qo'llariga bittadan tovuqni berib shuni hech kim ko'rmaydigan hech kim yo'q joyda so'yib kelinglar deb amr qiladilar shogirdlar hammalari chiqib o'zlari mana shunday joy deb bilgan joyda o'sha jonliqlarni so'yib keladi ammo yoqtirgan shogird esa berilgan jonliqni tirik holatda ko'tarib keladi atrofdagilar birozgina g'ururlanib mana yaxshi ko'rgan shogirdingiz buyurgan buyrug'ingizni ham bajarmabdiku degan ma'noda qaraganlarida ustoz so'radilar nimaga aytganimni qilmadingiz shunda shogird ustoz men siz aytgan joyni topolmadim dedilar ya'ni hech kim yo'q hech kim ko'rmaydigan joyni o'zi yo'q ekan olloh hamma joyda hoziru nozir har bir narsani ko'rar ekan deganlarida haligi shogirdlar ustozdan uzr so'radilar nima uchun ustoz bu talabaga nisbatan muhabbatlari ehtiromlari boshqacha ekanligi shunday ekan albatta bu dinimizda juda ham ko'p ta'rif beriladi nima bo'lganda ham azizlar allohga taqvo qilaylik taqvo qilsak alloh va taolo bizga biz o'ylamagan joydan rizqimizni farovon qilib berishligini qiyinchiliklarimizga yengillik berishligini yaxshiliklar kushoyishlar bo'lishligini hatto ba'zi bir gunohlarimizga kafforat bo'ladigan bir go'zal e'tiqodiy va o'z navbatida amaliy bir yo'nalish ekanligini ta'kidlanadi shunday ekan allohga taqvo qilaylik allohni ko'rib bilib eshitib turganligini his qilaylik va qo'limizdan kelgancha farzandlarimizga ham ayni mana shu go'zal sifatni o'rgataylik bu biz uchun va farzandlarimiz uchun ikki dunyoning baxti bo'ladi endi mana shu bobda kelgan ba'zi bir hadislarni inshaalloh birgalikda o'rganamiz bismillahir rohmanir rohim عن أبي أمامة سدائي بن عجلان الباهلي رضي الله عنه قال قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في حجة الوداء فقال اتق الله اتقوا الله وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم وأتيوا أمراءكم تدخلوا جنة ربكم ravohu termiziy abu umoma suday ibn ajlan al bohiliy roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam hajjatil vadoda quyidagi xutbani qilganlarini eshitdim ollohdan taqvo qilinglar besh vaqt namozni ado etinglar ramazon ro'zasini tutinglar mollaringizni zakotini beringlar boshliqlaringizga itoat qilinglar shunda robbingizni jannatiga kirasizlar dedilar imom termiziy rivoyati avvalambor odatga muvofiq mana shu hadisni rivoyat qilgan abu umoma al bohiliy roziyallohu anhuni birozgina tarjima hollariga e'tibor qilamiz u kishi asli yamanlik bohil qabilasidan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ilk iymon keltirgan baxtli insonlardan va o'z navbatda o'z qavmining sayidi bo'ladilar payg'ambar alayhissalom huzurlarida iymon sharafiga ega bo'lganlaridan keyin payg'ambar alayhissalom bu kishini o'z qavmlariga elchi qilib ya'ni davatchi qilib muallim qilib yuboradilar ammo ne ajabki o'zlarini qavmlari bu kishini so'zlarini yo quloq solmadilar balki masxara qildilar o'zlari hurmat qilib turgan sayidlardan birini haqorat qildilar hatto bu kishini esitmaslikda aybladilar beradigan yaxshiliklari uyoqda tursin o'sha taom ikrom qilinadigan ishlarni ham qilmadilar bu kishi juda ham qorinlari ochib ketdi va hollari qurib uxlab qoldilar uxlaganlarida tushlarida tush ko'rdilar haqiqatdan ham o'sha tushlarda ham qorinlari och holatda lekin qayerdandir bu kishiga sut olib kelindi va haligi sutni to'yib to'yib ichdilar va shu holatda uyg'onib ketdilar haqiqatda uyg'onib qarasalar qorinlari to'ygan bir juda ham bir anchadan berii miriqib dam olmagan odam miriqib dam olib qorni bir yaxshi taomga to'ysa qanday bir mazza qilgandek mazza qilgan holatda uyg'ondilar qavm esa bir birlariga qarab biz o'zimizni saidimizni behurmat qildik balkim so'zini oxirigacha eshitsak bo'larmikan eshitmasak ham hech bo'lmasa taom bersak bo'lardi bir uyimizga taklif qilsak bo'lardi deb bir ozgina bir mulohaza qilib bu kishini qidira boshladi bir, bir guruhlari qidirib kelsa bu kishini o'sha haligi aytgan juda kayfiyatlari ravshan bo'lgan holatda topdilar shunda bo'lgan holatni ya'ni tushlarni aytib berudilar qavm bu kishini so'zlarini oxirigacha eshitdi va islom dinini qabul qildi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bu kishi juda ham ko'p hadis rivoyat qilgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni yonlari juda ham ko'p birga bo'lganlar hatto payg'ambar alayhissalom bu kishini qo'llaridan tutib men mana shunday insonlarni yonida bo'lishlikka ko'nglim moyildir ya'ni mana shunday insonlar meni ko'nglimga ma'qul keladi yoki mana shunday insonlar bilan men birga turishlikni ma'qul deb bilaman degan mazmundagi so'zlarni abu umoma roziyallohu anhuga nisbatan aytganlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu kishini juda ham yaxshi ko'rganlar bu kishidan o'sha payg'ambar alayhissalomni hayvolari to'g'risida rivoyat qilingan bir mashhur hadis bor aytadilar abu umoma al bohili roziyallohu anhu madinada bir ayol bo'lardi u juda ham og'zi juda ham qo'pol edi hatto erkaklarni ham haqorat qilib so'kardi bir kuni rasulimiz sallallohu alayhi vasallam ro'palariga chiqdilarda u kishiga qarab na salom bor na alik bor voy nima qilyapsan deb juda ham qo'pol bir muomala qildi payg'ambar alayhissalom go'zal tabassum bilan yo'lda ketyapman dedilar ha qayerga ketyapsiz agar Alloh rizq qilsa taomlanishga dedilar shunda ana taomlanish faqat o'zing bo'larkanda menga bermaysanmi dedilar olloh menga rizq qilib bergan narsa bo'lsa o'sha narsadan albatta senga ham beraman dedilar o'zi rasulimiz sollallohu alayhi vasallamni hayotlarini juda yam yaxshi bilamiz u kishi judayam yetimparvar miskin kambag'alparvar ular bilan birga yurish birga turib birga o'tirishlikka uyalmaydigan buyuk zot bo'lganlar bu hatto mana shu abu umomo bohiliy roziyallohu anhudan rivoyat qilingan boshqa rivoyatlarda rasululloh sollallohu alayhi vasallam miskinlar bilan o'tirishga ular bilan birga yurishga hatto biror bir hojatlari bo'lsa to hojatlarini chiqarmaguncha ulardan uzoqlashmaslikka harakat qilardilar degan rivoyatni ham keltiradilar mana shu hozirgi aytayotgan rivoyatimizdagi imomi termiziy rivoyat qilgan hadisda ham bu mumomo roziyallohu anhu payg'ambar alayhissalom hayollarini shu bir joyga bordik deydilar bir kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga taom taqdim qildi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi u kishiga nido qilayotgan ayolga ham bir ozgina ulush berdilar shunda haligi ayol birozgina behayoli qilib menga o'z qo'ling bilan ber dedilar rasulimiz sollallohu alayhi vasallam o'rinlaridan turib o'sha beriladigan taomni o'zlari olib kelib berdilar shunda haligi ayol endi o'sha qo'ling bilan og'zimga shu taomni yedir dedilar payg'ambar alayhissalom bu ishni ham qildilar haligi ayol bo'lmasa dedilar endi o'zing og'zingga solayotgan luqmangdan ham menga ber dedilar rasulimiz sollallohu alayhi vasallam biroz tabassum qildilarda muborak og'izlariga olgan luqmani ham haligi ayolga taqdim qildilar abu umoma bohiliy roziyallohu anhu aytadilar olloh nomiga qasam mana shu luqma o'sha ayolning og'ziga tekkan paytdan boshlab u ayol o'zgarib qoldi va umrini oxirigacha shunday hayoliy bo'lib qoldi u ayolni biz keyin ko'chalarda yoki boshqa odamlarga xitob qilganligini ko'rmadik deydilar bu rasulimiz sollallohu alayhi vasallamni hayollari va kamtarinliklari va o'z navbatida rasulimiz sollallohu alayhi vasallamning go'zal bir mo'jizalardan biri edi mana shunday bir go'zal rivoyatlarni bizga taqdim qilgan buyuk sahoba abu umoma bohaliy roziyallohu anhu abdul malik bin marvon roziyallohu anhu paytlarida hijriy ellik to'rtinchi sanada shomi sharif shahrida u kishi vafot etdilar va umrlari juda ham uzun sahobalardan va o'z navbatida shomda eng oxiri vafot etgan sahoba ham abu umoma al bohaliy roziyallohu anhu hisoblanadilar bu kishi o'sha joyda dafn qilinganlar demak mana shu insondan rivoyat qilingan muborih hadis va payg'ambar alayhissalom hajjatul vadoda quyidagi xutbani qilganlarini eshitdim demak bu o'rganayotgan hadisimiz boshqa hadislardan biroz farq qiladi sababi rasulimiz sollallohu alayhi vasallam umrlarida bir marotaba haj qilganlar va o'sha haj qilganlarida juda ham yetuk bir balog'atlik pandu nasihat xutba o'qiganlar va albatta o'sha xutbalari butun insoniyatni baxtiga saodatiga xizmat qiladigan go'zal bir nasihatlar durdonasi hisoblanadi ana o'sha e, go'zal bir xutbani bir bo'lagini abu ubomo bizga eslatyaptilar men deydilar rasulullohni shunday deganlarini eshitdim ollohga taqvo qilinglar demak ollohdan qo'rqinglar olloh ko'rib turganligiga ishoninglar olloh hozir nozilligiga iymon keltiringlar doim o'zinglarni mana shunday e'tiqodda tutinglar besh vaqt namozni ado qilinglar albatta musulmon odam iymon keltirgandan ki, keyin xudoni bor birligi rasulimiz sollallohu alayhi vasallamni haq rasul va bandasi ekanligiga iymon keltirgandan so'ng bir kecha kunduzda bandaga Ta alloh taolo besh vaqt namozni ado qilishlikni amr qilgan aslida dinimiz juda o'ta yengillik deydi go'zal bashoratlik din lekin banda ojiz mana shu besh vaqt namoz ham biz tarixini yaxshi bilamiz merojda farz qilingan va ilk farz qilingan paytda alloh taolo ala payg'ambar alayhissalomning ummatlariga ellik vaqt namozni farz qilgan lekin muso alayhissalom bilan o'rtalarida yani alloh o'rtasida qatnov urib rasulimiz sollallohu alayhi vasallam oxiri besh vaqt namozga to'xtagan lekin savobi esa ellik vaqtniki ekanligini olloh muruvvat qilgan ya'ni besh vaqt namoz o'qiymiz savobi esa ellik mahal namoz o'qiganlik ajri bo'ladi ya'ni birga o'n ajr bo'ladi qarang alloh taolo bizni dinimizni va dinimizning asosi bo'lgan namozimizga qilayotgan iltifotni qarang ba'zan shu namozlarimizga beparvo bo'lamiz o'z vaqtida ado qilishlikka birozgina ahamiyat bermaymiz lekin alloh qur'oni karimda solatk albatta namoz mo'min odamning gardaniga o'z vaqtida farz qilingandir deyilganidek demak o'z vaqtida de besh vaqt namozlarimizni ado qilishlikda yaratgan ollohni o'zi bizga himmat va o'qiyotgan namozlarimizi esa qabul aylasin va so'zlarni davomlarida ro'za oyining ro'zasini tutinglar dedilar demak ramazon oyining ro'zasi musulmonning gardanida farz bo'lsa o'sha odam mana shu oyning ro'zasini tutsa juda ham katta baxtga ega bo'ladi mabodo kasallik sababidan yoki uzr musofirchilikmi yoki boshqa biror bir karohiyat bu kishiga yetib ramazonning ro'zasini tutolmasa keyingi ramazongacha shu bir kunga bir kun tutib berishlik yengilligi bilan shu ramazon ro'zasini ham shariatimiz dinida joriy qilgan va keyingisi mollaringizni zakotini beringlar qarang bu molni zakoti to'g'risida ham agar biz ko'plab gapirishimiz mumkin lekin birgina qisqagina aytadigan bo'lsak ikki yarim foizini yilda bir marotaba berish bir butunlik masalan mulk egasi uchun hech narsa emas ya'ni yuz dona narsa bo'lsa ana o'shani ikki yarim donasini bir yilda bir marotaba o'sha belgilangan odamlarga bersa avvalambor ollohni amriga bo'ysungan bo'lib ajra oladi ikkinchidan o'sha zakotni o'z nomi bilan kelib chiqadigan bo'lsak qolgan mulki poklanadi ya'ni kambag'alni undagi haqqi olib chiqib qo'yilgan bo'ladi uchinchisi esa ollohni va'dasiga muvofiq berilgan qismiga yoki qolgan qismiga ham baraka berishligini ziyoda qilishligini va'da qilgan inshaalloh ziyodasi bo'ladi bu juda ham dinimizni yengilligi go'zalligi va albatta mana shu amallarni to'g'ri anglab unga amal qilishlik bilan mana shu yengillikni his qilamiz bu narsani o'rganib unga ongli ravishda amal qilsak uni haqiqiy ma'noda lazzatini ham totamiz keyingisi vaatiu umaro akum ya'ni o'zlaringizni amirlaringizga ya'ni rahbarlaringizga itoat eting albatta biz mana bu muborak <mübari> hadisdagi ollohdan qo'rqish besh vaqt namozni o'z vaqtida ado etish ramazon ro'zasini tutish va zakotiga qodir bo'lgan odam zakotni bergandan keyin albatta o'zini rahbarlariga bo'ysunish ya'ni boshliqlarga itoat etish allohga masiyat bo'lmaydigan o'rinda lozim ekanligini rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashorat qilyaptilarda ana undan keyin mana shu aytilayotgan allohga kim taqvo qilsa besh vaqt namozini o'qisa ramazon ro'zasini tutsa zakotini ado etib rahbarlarga bo'ysunsa taduhulul jannata robbikum robbingizni jannatiga kiraverasizlar mana eng go'zal xulosa mana eng go'zal ne'mat demak biz iymon keltirishligimiz iymon asosida allohdan qo'rqishimiz allohga taqvo qilishligimiz va ba o'z navbatida mana shu iymonimiz asosida besh vaqt namozimizni ramazon ro'zasini zakotimizni va rahbarlarga nasiyat bo'lmaydigan ya'ni alloh taologa masiyat bo'lmaydigan o'rinlarda itoat qilishligimiz bizni robbimizni jannatga yetaklaydigan eng go'zal eng yaxshi ishlarimizdan ekanligini rasulimiz sollallohu alayhi vasallam hajjatil vadoda bizga nasihat qildilar va albatta bu nasihat bir butunlik ummat uchun go'zal bir pand bu narsani quloqlarimizga zira qilib ilib unga amal qilsak inshaalloh go'zal bir yaxshilik savobi inshaalloh bizniki bo'ladi keyingi hadisimiz an ibn masudin roziyallohu anhu anna nabiy sollallohu alayhi vasallam kana yaqulu inni al huda tuqo afafa vasallamravoh muslim ibn masud roziyallohu anhudan nabiy alayhissalom allohim sendan hidoyat taqvo iffat va behojatlikni so'rayman dedi deb aytdilar dedilar. imom muslim rivoyati abdullah ibn masud radhiyallohu roziyallohu anhuni manoqiblarini tarjimaxollarbiz avvalgi sabog'imizda eslatgan edik bu kishi birinchi bo'lib Ka'batullohda baralla ovoz bilan qiroat qilgan oltinchi bo'lib islomni qabul qilgan va islom ummatining faqihi degan buyuk bir e, rutba maqom sohibi bo'lgan zot hatto rasulimiz sollallohu alayhi vasallam agar maslahat bilan shu'ro bilan qozi yoki hokim tayyorlash mumkin bo'lsa men albatta abdulloh ibn masudni shunday qilib tayyorlardim degan so'zlari bu kishi naqadar olloh va rasulini nigohida ulug' bir rutba sohibi ekanliklarini ko'rsatib turibdi mana shu kishi aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak duolarining odatlarini aytadilarki u zot sollallohu alayhi vasallam odatan duolarda parvardigor sendan hidoyatni so'rayman sendan taqvoni so'rayman sendan iffatni so'rayman va behojatlikni so'rayman deganlar va o'z navbatida mana shu duoda ham biz ham mana shu duoni yodlab <laughs> ko'proq ollohdan so'rab <laughs> yurishimiz kerak robbimiz hammamizga hidoyatimizni abadiy qilib bergan bo'lsin to'g'ri yo'ldan adashtirib qo'ymasin zalolatga ketib qolgan qavmlardan bo'lib qolishlikdan alloh panoh bersin va o'z navbatida yana yaratganning buyuk dargohidan so'raladigan narsalardan biri bu taqvo ollohdan qo'rqish iymonning eng go'zal sifati bunga doim yaratgan yaratgandan shu taqvoni so'rab turishlik banda uchun lozim ekan payg'ambar alayhissalomning muborak sunnatlari bor ekan iffat bu juda ham go'zal bir holat allohdan o'zgadan biror bir narsa so'ramaslik juda ham katta bir baxt hatto biz yuqorida tarjima hollarni aytgan abu umoma al bohiliy roziyallohu anhuning sifatlarida bu kishini bir kuni rasulimiz sollallohu alayhi vasallam huzurlariga chaqirib ey abu umoma sen menga bandalardan biror bir narsa so'ramaslikka kafolat bersang men senga jannatga kirishlinga kafolat beraman deganlar demak hmm. avvalambor albatta so'rov allohdan bo'ladi yordam ollohdan bo'ladi lekin banda bu dunyoda allohni rizoligida biror bir yaxshilikda ikkinchi bir bandaga yordam qo'lini cho'zsa o'sha dinimizda aytilgan ulug' bir savobga ega bo'ladi zero qaysi bir banda bir bandani bu dunyodagi og'irligini yengil qilsa alloh taolo o'sha bandani oxiratdagi og'irligini yengil qiladi deb va'da berganlar inshaalloh bu juda ham katta ne'mat bo'ladi va o'z navbatida yaxshiliklar faqat buyuk robbimizning huzuridan so'raladi bandadan emas xususan ta'ma yoki haligi aytgan iffatsizlik bandaga xos emas balki musulmon odam bundan holi bo'lishi kerak juda ham oliy bo'lish kerak behojatlik maqomida turishli kerak yaratgan egamizni o'zidan yalvarib so'rasak inshaalloh yaratgan egamizning dargohi buyuk oliy zot inshaalloh so'rovimizdan afzalini beradi hatto ulug'larimiz aytadilar shu sahobiy ikromlar robbimdan men so'ramasdan ega bo'lganim yoki robbimni menga bergani undan so'rab olganimdan ko'ra afzalroqdir deyishgan bu juda ham katta falsafa bandani so'rab olganidan ko'ra robbimizni o'zi bergani juda ham katta bir ne'mat albatta bu degani so'rab <coughs> bo'lmas ekan degani emas balkim biz so'ralishga taklif qilganmiz hatto banda so'rasa alloh yaxshi ko'rishligini ham o'zi hadis quddisida marhamat qilgan bandam mendan so'rashligini yaxshi ko'raman degan va albatta ishonch bilan so'ragan qalb egasiga so'raganidan afzalini berishligini ham yaratgan egamiz o'zi va'da qilgan bu narsa ayni haqiqat va hozirgi aytayotgan behojatlik esa albatta bandalardan ha deganda qo'lni ochib yuzni qora qilib so'rashlik ma'nosi bor va o'z navbatida o'sha uh, ulug' asr saodat egalari bo'lgan sahobiy ikromlarda bir birlaridan so'rash juda ham uzoq bo'lgan hatto zarurat nuqtai nazaridan bo'lgan ibodat qarzda ham bir birlaridan so'ramagan hatto ba'zan ba'zilardan shu holat sodir bo'lib qolsa ham juda yam qattiq olib yig'lashgan masalan bir sahoba ikkinchi bir kishidan qarz berib turing desa yig'lagan nega men mana shu birodarimni so'rab kelgun aa bo'lgan holatda men holidan xabar olmabman oxiri so'rashga majbur bo'libdi degan tuyg'uni aytgan bundan ko'rinadiki musulmonlar bir birlariga jamiyatda xuddi bir ota onadan tug'ilgan farzandlar kabi oka ukadirlar chunki alloh qur'oni karimda innamal mo'minuna ihva albatta mo'minlar bir birlariga oka ukadirlar deydi demak dinimiz bir qiblamiz bir olloh va rasulimiz bir bu narsani yaxshi bilaylik bir birlarimizga doim hojatimiz tushib turishligi tabiiy lekin bir birlarimizga olloh yo'lida ollohni roziligi yo'lida yaxshilik qilsak bu haqiqiy ma'noda baxt bo'ladi zero bir insonni ikkinchi birodariga qilgan yaxshiligi ollohni yuzidan bo'lsa bu juda ham katta savob bo'ladi va o'z navbatida dinimiz mana shu narsani olloh yo'lida deyayotgan so'zimiz ollohni qarz qilib qo'yish ma'nosi yoyiki bo'lmasa ollohni savobini o'sha insonga yog'ilishiga sabab bo'ladigan omil deb qaralgan va biz mana shu narsani to'g'ri tushunishimiz kerak demak bir bandani xudo uchun haligi aytgan bilsa baliq bilmasa xoliq degandek yaxshiligimizni qilamiz egamiz inshaalloh bu narsani mana shu dunyoda ham o'rnini to'ldirsa oxiratda esa juda ham katta bir savoblar bilan bizga mana shu yaxshiliklarimizni qaytarishliklarini bayon qilinadi alloh va taolo ta barchalarimizni qo'limizdan kelgancha taqvo egasi bo'lishligimizni nasib etsin alloh taolodan doim qo'rqib ya'ni qo'rqish ma'nosi nima olloh buyuk va qudratli zot mehribon olloh bizni robbimiz albatta azobidan g'azabidan shaytonning yomonligidan panoh tilaymiz va o'z navbatida biz qo'limizdan kelgancha shu taqvo asosida hayotimizni qurisak inshaalloh hayotimiz farovon va go'zal bo'ladi yaratgan alloh barchalarimizni o'zini hidoyatidan to'g'ri yo'lidan adashtirmasin alloh taolo bugungi saboqlarimizni hammamizni ham dunyomizga ham oxiratimizga manfaatli bo'lishligini nasib etsin va allohdan kelasi suhbatlarimizga ham sog' salomat yetkazib bu suhbatlarimizni bardavomli bo'lishligini so'rab qolamiz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh